Qiziqarli savol javoblar part 2. Mana shu rasmda nechta nuqta bor? Nechta nuqta bor? Yettita. Uchta katta. E'tibor bilan. Topolmadingiz? Yo'q. 12. Yo'q. 10 ta. 11. Yo'q, xato. Menimcha 12 ta. Bilasiz. Aka? 1 2 3 4 5 6 7 ta nuqta. 7 ta nuqta 8 9 10 11 ta nuqta bor. Topol 12 ta. 12 ta nuqta bor. Topolmadingiz aka. Uchta, to'rtta, to'qqizta. Topolmadingiz aka. Sog' bo'lasiz. 7 ta. Sizgacha. Yo'q, topolmadilar aka. Ha, 1, 2, 3, 7 ta nuqta bor. Uni nuqtani o'zi ham kelsa 8 ta bo'ladi. Nechta nuqta borligini kommentariyada yozib qoldiringlar.